Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bugun biz yana Qo'qon Stoyanka bozoriga tashrif buyurdik. 27-iyun, haftaning shanba kuni. Bozorlarimiz kuni o'zgargan. Endi bu har bozor eslatyapman, ko'pchilik telefon qilib yana so'rayapti. Chorshanba, shanba kunlari asrdan keyin boshlanyapti. Soat 4-5 larda boshlanyapti. Kelaverasizlar. Bu futbolkalardan boshlayapmiz. Xudo xolasa, обзор ni ko'ringlarchi mana. Likra xabar. Likra xabar ekan. 5 sinfgacha aka размер lar. Eng kichkinasi nechinchi sinfga tushadi? Standart, a? Nechi pul narxlari? 8 ming qilib beramiz. 8 ming so'mdan qilib beradilar ekan. Расцветка lari bor mana. Xudo xolasa. 12 xil. 12 xil расцветка si chiqadi. 12 xil расцветка si chiqar ekan. Mana Black Future yozilganlar o'g'il bolalar ekan mana. Размер lar bir xil bularki, 8 sinfgacha bular. Mana Markiza to'rt xil расцветка si bor, 12 ming. Markizamiz 12 ming. Xibi ham 12 ming. Qanaqa размер lar bularni? Bu Markiza 54 dan 58 gacha, bu Xibi 56 dan 60 gacha. Xabarlar 56 dan 60 gacha ekan. Заказ ga qarab velikan chiqarib beraveramiz aka. Xudo xolasa, narxlarni kelishsa bo'ldi. Заказ ga qarab velikan futbolkalar ham. Milash xibilarni ham chiqarib beramiz. Yengi uzun, eng kalta. Yeng uzun, yeng kalta Milash xibi futbolkalarni ham chiqarib beramiz. Velikanlarni Narxi kelishsa bo'ldi. Narxini kelsak bo'ldi. 10 ming, 12 ming hozirda bor, sotyapmiz. Velikanlarni 56 dan 60 gacha. Обычный si shunaqa bo'lyapti ekan. Yo'q, velikanga qarab ketgan u. Обычный dan boshlab velikanga qarab ketgan размер. Masalan, 56, 60 размер. Bunga tushadi, keyin sizga o'xshagan sizdan sal to'laroqda ham tushadi. Siz nechi kilosiz? Men 90 kiloman. 90, 56 sizga tushadi shunda. 58 tushadi. 58 tushadi. 60, 100 kilogacha tushadi. 60, 100 kilo. 150 kiloligachi Ularga ham bor, endi sheriklarda bor-da ular. Uchburchak yaqin ular. Chiqaramiz aka. Chiqarilaveradi. Xolos. Детский larimizchi aka? 16 mingdan beryapmiz, 5 yosh, 7 yoshga размер larni. 5 yosh, 7 yosh Размер. Ekan. Lakos material, a? Lakos material, ha. Расцветка lari bor ekan mana. Расцветка lar bor. Buni nimalarni-chi? Oldilarini o'zgartirib beramizmi? O'zgartirib beramiz. Bog'chalarga, masalan, bitta rangdan to'liq chiqarib bersa, bog'chalarga ham chiqarib berilaveradi. Chiqarib berilyapti. Xudo xolasa. Заказ qilaverasizlar, xudo xolasa. Chiqarib berilaveradi. Mana qizchalarimizga arabikalar, trenddagi arabika materialdan chiqibdi mana, xudo xolasa. 7-8 yoshga tushadimi? Mana fasonlar. Nechi pul narxi? 27 ming so'mdan ekan, optimga. Mana ular ham shunaqami? Расцветка lar? Ular 20 ming. Mana ulardanmi bularimiz? Shulardan, a? Seni ishtab 20 ming so'mdan. 5-chi, 4-chi, 5-chi sinfga tushadimi bular? Bular ham 7-8 yosh. 7-8 yoshga tushaverar ekan размер lari. Заказ qilaverasizlar, xudo xolasa, yig'ib chiqarib beraveramiz. Material turk hibi, uchtali размер. Shortilar qanaqa? Turk hibimi? Uchtali размер. Necha necha yoshga? Birinchi sinfdan beshinchi sinfgacha. Birinchi sinfdan 5 sinfga. Narxlarimiz qanaqa? 15. 15 ming so'mdan ekan, birinchi sinfdan 5 sinfgacha. Расцветка lar bor ekan, orqalari, yonlari cho'ntakli. Боковой cho'ntaklari ham bor. Choklar tekis, ovi ham bor ekan, a? Ovi ham bor ekan mana. Заказ qilaverasizlar, xudo xolasa. Chiqarib berilaveradi. Объём ga qarab, ko'proq объём bo'lsa nima, narxini tushirib beramiz, a? Xudo xolasa, narxini kelishib berilar ekan. Объём ga qarab, xudo xolasa. Nechi puldan aka bu готовый lar? 37 ming. 37 ming so'mdan. Bambukmi bular aka? Bambuk materialda 37 ming so'mdan ekan mana. Har xil расцветка lari bor ekan. Размер lar qanaqa bu kattalarni? 48, 50, 52. 48, 52 uchtali размер ekan. Fasonlari hammasi shu varaqli nimami? Uch tugma? Uch tugmali ekan. Lozimlari bilan. Детский larimizchi? 25 ming. 25 ming so'mdan ekan детский larimiz. Necha yoshgacha aka? Uchinchi sinfgacha. Uchinchi sinf, birinchi, ikkinchi, uchinchi sinfga tushaverar ekan. Mana bular kattalar kim bular? Kattalar. Kattalar расцветка si. Расцветка lari bor ekan, xudo xolasa, объём ga qarab. Bitta kelishadigan joyi bor, a, объём ga qarab. Kelishtirib berishar ekan, xudo xolasa. Katta bo'laman, har kuni katta bo'laman. Har Ko'ylakchalar nechi puldan, opa? Ko'ylakchalarimiz 15 ming, 16. 16 ming. 15 ming so'm 16. Necha yoshgacha bular? 5 yosh, 7 yosh. 5 yosh, 7 yoshga ekan. Rasvetkalar Bularchi? To'rtlarni 4 ming. Shortlar 4 ming so'mdan ekan. Jatka ekan, a? Necha yoshgacha bular? 5 yosh, 6 yosh. 5 yosh, 6 yoshgacha. 4 ming so'mdan ekan. Nimasichi futbolkasi? Futbolka 8 ming. Tepaslar 8 ming so'mdan ekan. Bu ham 4 yoshgachami bu? 4 yoshgacha. 4 yoshgacha. Asetkalari o'ta ko'p ekan. Necha puldan aka bular? 15 ming so'mdan. Lakrami? Lakra material. Materiali lakra. Necha? 3 yoshga tushadi размер. 3 yosh, 5 yoshgacha ekan mana размер lari. Xo'p, расцветка lar 3 xilmi aka hozir? 4 xil ekan hozircha. Yana chiqadi boshqa расцветка lari ham. 4 xil, 5 xil. O'zi eng ходовой расцветка lar shularda endi. Расцветка lar 4 xil, 5 xil bor ekan. Bularchi мужской lar? Мужской larmi bular? 24 mingdan futbolka shortga aka bu ham. Bu ham lakra ekan aka. Necha yoshgacha aka bular? 4 yosh, 6 yoshgacha. Qizchalar kichi bular. Necha pul? 25 ming. 25 mingdan. Bular ham shu 4 yosh, 6 yosh. 6 yosh. 4 yosh, 6 yoshga tushaverar ekan. 25 ming so'mdan. Расцветка lari ko'p ekan. Buni nimalarchi? Nike shortlar ham 24 ming. Nike shortlar ham 24 mingdan. Размер lari 6-8 yosh ekan. Расцветка lar 2 xilmi aka? Расцветка si 7 xil. 7 xil расцветка si bor. Endi shortlar o'zgaradi asosan aka. Shunaqami? Shortlarida. Shortlarni цвет i o'zgarar ekan, keyin futbolkalarni yenglari o'zgarar ekan. Bular ham sizdanmi? Necha puldan bular? Kichkinasi 12 ming so'm, kattasi 14 ming so'm. Kichkinasi nima? 12 ming. Necha yoshgacha aka bular? 3 yosh, 5 yosh. 3 yosh, 5 yosh, 12 ming so'm ekan. Kattamiz 7 yosh. 5 yosh, 7 yosh ekan. 14 ming so'm, a? 14 ming so'm. Yonlariga tugmachali qilib, fasonli qilib chiqarishibdilar, xudo xolasa. Chipcha kelishadigan joyi bormi aka? Объём ga kelishtirib beramiz aka. Объём gacha kelishtirib berilar ekan, xudo xolasa. Nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar, yig'ib chiqarib beramiz, xudo xolasa chiroyli qilib. Nechi pul? 8 ming so'm. Necha yoshgacha bular? Standart 1,5 yoshgacha tushar ekan, a? 1,5 yoshgacha tushar. Расцветка lar nechi xil? 8 xil расцветка si bor ekan, chikku. XB materialdan. Lakra. Shortilari yo'qmi bularni? O'zi. Объём ga kelishtirib beramizmi? 5 ta mingta olganga ham shu narxmi 8 ming? Объём ga ham shu narx ekan, xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar, nomer qoldiramiz. Xo'p, Lakosmi aka bular? Lakos materiali 8-sinfgacha. Nechi puldan aka? 13,5. 13,5 ming so'mdan. Eng kichkinasi necha yoshga? 4-sinfda boshlanaveradi aka. 4-sinfda 8-sinfgacha ekan mana eng kichkinasi mana shu ekan mana размер i. 13,5 ming. Jipcha kelishadigan joyi bormi aka? Pachkani 40 ming qilib beryapsiz aka, to'g'ri. Ha, pachkasi 40 ming. Расцветка lari shular hozircha. Mana kichikroqlari-chi? Bular ham 3 tali ekan, 35 ming qilib berishar ekan. Bular birinchi, to'rtinchi sinf bo'ladimi endi? Birinchi, uchinchi sinf ekan размер lari. Расцветка lari mana har xil. 6 xil, 7 xil. 5 xilmi? 5 xil расцветка si bor ekan. Realda o'rniga Barsa, City qo'yilaveradimi aka? Заказ ga qarab наклейка larni o'zgartirib berilaverar ekan. Заказ qilaverasizlar, xudo xolasa chiqarib beramiz. Nechi puldan aka bu ko'ylak? 35 ming sotyapmiz aka. Hop, O'rtadan oshib olganga 33 mingdan beryapmiz. 33 mingdan. Materiali qanaqa aka buni? Ishlab tozasi. Shtampil tozasidan ekan. Размер larimiz qanaqa? Standart shunaqa aka. Necha yoshga tushadi shunda? 13 gacha tushaveradi. Расцветка lari bir 10 xildan oshiq ekan aka. 33 mingdan qilib berilar ekan, 10 yoshgacha tushar ekan. Shtampilni eng tozasi ekan. Mana rasvetkalari bor. Bularimiz 25 lik variant ekan. Ikkitalik razmer, birinchi, ikkinchi klass, birinchi, ikkinchi klassga tushaveradi. Birinchi, ikkinchi sinflarga tushaverar ekan mana. Kelishadigan joyi bormi? Oxiri 25 ming so'm, bu ham shtampil. 25 ming so'm ekan oxiri. Shtampilni ham tozasidan ekan, uni qilib, fason qilib, gul qo'yib chiqarishibdi, xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar, nomer qoldiramiz. Maykachalarchi? Maykachalar 3000 so'mdan, o'zi tevapasi 7000 so'm. Yakka maykacha 3000 so'm ekan. Shortigi bilan 7000 so'm. 7000 so'm. O'g'il bola, qiz bola ketaveradi bu ham. O'g'il bola, qiz bola ketaverar ekan. Shortigi bilan 7000 so'm, maykani o'zi alohida 3000 so'm ekan. Gullari har xil endi. Nakleykalarni har xil qilib bosib berishar ekan, xudo xolasa. Xabarlar akra. Zakaz qilaverasizlar. Mana bambuk futbolka shortga so'raganlarga necha yoshgacha apa bular? 2 yoshgacha. 3 yoshgacha ekan, 7000 so'mdan. Rasvetkalar shularmi hozircha? Rasvetkalari mana shu 5 xil ekan hozircha mana. Palasali variant ekan asosan. Mana nimalar? Yubkachalarimiz. 10 ming so'mdan ekan yubkachalarimiz. Necha yoshgacha bular? Bular 5 yosh, 4 yosh. 4 yosh, 5 yoshgacha tushaverar ekan. Zakaz qilaverasizlar, xudo xolasa yig'ib chiqarib beraveramiz. Nech puldan bu jinsi shortlar? 10 ming so'mdan. Necha yoshgacha bular? 6 yoshgacha ekan mana orqalariga ham urilganmi? Ha, oldi ekan. Ikkitali razmermi? Razmeri ikkitali ekan. 10 ming so'mdan mana rasvetkalari Serob aka ekan. Har xil bunaqa nima deydi? Chiqmagan rasvetkalari ham endi chiqibdi mana. Balotoviy, orange, sariq har xillardan bor ekan. Kelishadigan joyi bormi yo shumi oxirgi narx? Bunalari? Ha, bular 6 minglik ekan bularimiz. Faqat jinsovkalar 10 ming so'mdan ekan. Mana ham 6 minglik, ham 6 minglik variant ekan mana. Zakaz qilaverasizlar, xudo xolasa chiqarib beraveramiz. Mana triko so'raganlarga trikoni ham optim joyga keldi mana, xudo xolasa. Ko'ringlarchi, mana xabarlar ham bor ekan, plashokalar bor ekan. Haladoy bor. Haladoy nech pul aka shu qo'lingizdagi shu? 28 ming. 28 ming. Nechi razmeri? 58 60 62. 58 60 62 ekan. Mana shu 58 aka. 62. 28 ming so'mdan. Rasvetkalari ham bormi aka? Rasvetkasi 3-4 xil bor. Qora, seri, tomnisini. Xabarlarimizchi? 14,5 ming optimga. 14,5 ming. Nechi razmerlarimiz? 58 60 62. 58 60 62 ekan. Funtalarchi? Funtalar 17 ming aka. Funtalar 17 ming so'mdan ekan. 4 xil rangi bor. Ha. Hammasi katta razmer ekan aka, 58 dan 62 gacha razmer. Mana bu haladokmi? Ha, shu ham haladok, mana bu Lacoste. No Lacoste. Nech pul Lacostemiz? Lacoste 20 ming, 62 gacha. Lacostelar 20 ming so'mdan ekan. Xudo xolasa nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa yig'ib chiroyli qilib chiqarib beramiz. 12 ta viloyatga, SNG davlatlariga zakaz qilaverasizlar, xudo xolasa. Futbolka shortimi, futbolka o'zimi aka? Futbolka o'zi. Necha yoshgacha aka buni? 3 yosh, 5 yosh. 1 yosh, 1 yosh, 2 yoshmi? 3 yosh, 5 yoshga ekan, ikkita razmer aka. Oxirgi taqalgan nech pul aka? 500 ta olaman deganga. 17 ming. 17 ming? 7 ming so'm. Ha, 7 ming so'm. Bular ham 7,5. 7,5 ming. Turk xibi ekan ha bu? Turk xibi 7,5 ming so'm. Bu ham 3 yosh, 5 yosh. Bularchi? Bu 5 yosh, 7 yosh. 10 ming. 5 yosh, 7 yoshlari 10 ming so'mdan ekan. Rasvetkalar bor ekan ha. Ki toshlarni o'zgartiraveramiz zakazga qarab aka. Ha? Bag'larda boshqachalari bor, har xillardan. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Yengillab qoldi. Объемga zakaz olinaveradi, xudo xolasa. Bular nechi pul aka ko'ylakcha shortlar? Bularga 12,5 ming. 12,5 ming so'mdan. Arabikalarchi? Bitta kelishtirib beraveramiz. Ha. Necha yoshgacha bularimiz? Bular 1,5 yosh. 1,5 yoshgacha cho'radi. Material nima aka? Singapurmi bu? Yo'q, materiali Lyon. Lyon ekan. Buni oqi xb. Qaysinisi? O'rtasidagi qorinda xb. Ha, o'rta qorindagilar. Lyon. Vishibkali xb ekan. Past shorti bilan uning varaqlari nimalari Lyon ekan. Bu arabikalarimizchi? Bular ham shunaqa. Uni 12,5 ming deyapsizmi? Bular ham razmeri shunaqa. Razmeri shunaqa. Materiali yaxshi, tozaroq. Materiali tozasidan ekan, bu ham lozimlari bilan ekan mana. Объемga zakaz olishaverar ekan, xudo xolasa. Telefon nomer qoldiraylik aka. 77 444 0170 444 0170 77 WhatsApp, Telegram Hamma yo'q bor aka. Bor, a? Mana shu ham bizdan. Mana bular ham akamlarni. Nechi pul bularimiz? Bular 11 mingdan. 11 ming so'mdan. Futbolka shortlar 1,5 yoshgacha cho'rar ekan. Markiza materiali. Havo o'tkazadigan markiza mana. Ko'm olsangiz ham chirimaydigan material. Rasvetkalar shularmi endi hozir? Bundan boshqa rasvetkalari ham bor. Ko'k, Talabga qarab chiqadi. yashil chiqaveradi. Talabga qarab rasvetkalar chiqaverar ekan. Mana gullarni ham bosib berilaveradi. Xohlagan gulni bosib beraveramiz. Zakazga qarab. O'sha nomerga aloqaga chiqishaveradi aka. 444. WhatsApp, Telegramlari bor ekan o'sha nomer.